Farg'onada esa mashina olib berish va'dasini berib, odamlarni chuvchirgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sud jarayoni keskin tortishuvlar bilan o'tganiga qaramay, odamlarga yetkazilgan zarar undirilishi va ular qoplanishi belgilandi. Galdagi lavhamiz aynan shu mavzuda. Marhamat, bo'lgan holatlarni aytib bersiz. Men qaytdan to'layman, men pulni berib qo'yganimdan keyin. Ma'lum bo'lishicha, bugun sud qarshisida turgan ushbu shaxs bundan oldin ham bir nechta fuqarolarning ishonchiga kirib, turli va'dalarni berib, ishonuvchan odamlarni chuv tushirgan. Qilgan xatosi va avvalgi olgan jazolardan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmay, yana bir nechta fuqarolarga sizlarni faoliyatingizni respublika telekanallarida namoyish etishda amaliy yordam beraman. Sizlarni ishlaringiz tahsinga loyiq. Sizlardek fidoi insonlar uchun avtomobillar hozirlab qo'yilgan. Sizlarda ushbu avtomobillarni qo'lga kiritish imkoniyati bor deb turli va'dalarni bergan holda har birida turli miqdordagi pullarni olib, berilgan va'dani bajarmagan va olingan pullarni o'z egalariga qaytarmagan. Telekanalga keldi, intervyu berdi hammasiga. O'shandan keyin ko'rishdik, didorshinga taklif qildi. O'shandan keyin boshlandi bu eng yosh faol tadbirkorga. Nima berdi? Mashina. Hammasi 51 million to'landi. Shu sababli ushbu shaxs bugun yana sud zalida. Sud jarayonida jabrlanuvchilar, guvohlar hamda himoyachilar so'zlari birma-bir tinglandi va so'z prokurorga berildi. Unga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan 5 yil 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashingizni. Barcha o'z fikrini bildirdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudi sudyasi esa har bir fuqaroning so'zlarini diqqat bilan tingladi va o'zining hukmini e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-modda 3-qism B bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, uzun-kesil o'tash uchun 4 yil muddatga ozodlikdan va 1 yil 14 kun televideniya sohasida ishlash huquqidan mahrum qilish hamda bazaviy hisoblash miqdorining 300 barobar miqdorda jarima jazosi tayinlansin. Bugun Muhayyam Elg'oziyev va Ilhom Rahmonov Farg'ona.